Hammaga salom, YouTube ahli. Bugun sizlarga 99dagi чит ochishni o'rgataman. Birinchi bo'lib Google kirib olamiz. Google qani, mana Google kirib oldim. Bu yerdan P yo'q, D del Delta Ejector deb yozib olamiz. Mana chiqdi. Mana birinchi chiqqan saytga kirib olamiz. Mana Ejector, Delta Ejector mana chiqdi. Chiqqandan so'ng shuncha bo'ladi. Bola, 1 minut. Siz robotmasligingizni tasdiqlaysiz. Hozir sizda bunaqa chiqadi. Va bu yerda Androidni bosib, Androidni bosgandan so'ng sal pastroqqa tushib olamizda, "Download now" turadi bu yerda. Undan keyin buni ustiga bossanglar, undan keyingi narsaga o'tib ketadi. Undan keyin programmaga o'tib ketadi. Undan keyin bundan ham pastga tushirib, mana download ARM 64 megabaytlimi? ARMli. Kalitni bosamiz. Undan keyin buni bosib slash ketasizlar. Undan keyin yana bitta bosasizlar, slash ketasizlar. Undan keyin sizlarda o'tdi. Undan keyin yana bitta bosasizlar, ketasizlar. Yana bitta bosasizlar. Undan keyin bu sizga kiradi. Undan keyin mana sizlar tortiladi. Tortilish boshlaydi. Menda tortilmagan. Ancha buni o'chirib olamiz. Mana men kalish tortilmagan, mana tortyapman men. Birinchi o'zi Robloxni o'chirib olinglar. Bir Robloxni o'chirmasanglar tortilmaydi. Robloxni o'chirib yubordim. Mana sekin tortilyapti. Sekin davolacha bo'lyapti. Mana open bo'ldi. Tortdik. O'zi o'zim akkauntim hozir Roblox o'chirganim uchun hozir kiryapti. Endi 99 ni aytib kiramizda. 99 dan kirib turib, yo'q, keyin boshqa 99 night kirib turib, mana kiryapman sekin men deb olaman mana. Chiqqandan so'ng mana "Please wait" deb kuttirib turaman. Bitta bosasiz, chiqib ketasizlar. Undan keyin mana sekin download bo'ladi, landing bo'ladi. Undan keyin mana o'zi linkka kirib ketadi. Sizlar Wi-Fi'lar zo'r ishlashi kerak buning uchun. Zo'r emas endi. Bir normal ishlab turishi kerak edi. Hozir Wi-Fi'daman. Sal internetim bilan mana. Sekin tortilyapti. Ha, tortilyapti bolalar mana. Tortilyapti mana. Sekin mana 39 soniya qoldi bolalar mana. Hozir sizlar video o'tkazib yuboringlar. Birinchisi bo'ldi mana. Hozir ikkinchisi ham bo'ladi 30 sekund yana bittasi. Uchinchisi ham bo'ldi. Endi 40 sekund bo'lgandan keyin mana 20 sekundligi ham bo'ladi hozir 1 minut bo'ldi. O'tizlar tortilganini ko'rsataman undan keyingisini. Mana bola hozir bo'ldi уже. 3 2 1 mana. Hozir mana kanalni bosasizlar. Bo'ldi o'zi mana bunday chiqdi. Please wait 3 sekund mana 2 1. Ketdi mana bitta bosasizlar chiqib ketasizlar. Sizlar copy link beradi. Shunda bosasizlar, sizga bosgandan so'ng сразу hammasini o'chirib turib сразу YouTube kirasizlar. YouTube deyman, Roblox kirasizlar. Bu yerda mana kutib turasizlar uncha. Kirishlar o'zi sizlar tezmi, meniki hozir sekinroq sal. Bo'ldi, mana kirdim. Mana kirdi. 99 nat kiryapti hozir, xudo xohlasa kiradi. Kiryapti. 1 minut 5 sekund. Bo'lmasa bu ham. Bu yoqqa qo'yadi. Yomon bo'lib. Bola, 1 minut. Mana. O'tganlarda mana.